Navbatdagi usul qo'shish usuli. Quyidagi teynamalar sistemasini qarab chiqamiz. Agar e'tibor beradigan bo'lsak, birinchi teynamada y kvadrat plusdan, plusdan ikkinchi teynamada y kvadrat oldida minus turibdi. Agar bu teynamalarni qo'shsak, y kvadratlar bir-birini yo'qotadi. Shu sababli teynamalar kerak, teynamalarni qo'shaylik. Bu holda x kvadrat 7x kvadrat 8x kvadrat bo'ladi. Demak, y kvadratlar teynamadan chiqib ketadi. Yo'q bo'lib ketadi. Bu yerda 61 qo'shib 11 72. Bu yerdan osongina biz x kvadratni topishimiz mumkin. 72 bo'lib 8 9 ga teng. Endi bu teynama bilan birga berilgan teynamalarning ixtiyoriy bittasini olishimiz mumkin. Birinchisini ham olishimiz mumkin yoki ikkinchisini ham olishimiz mumkin. Buni keyinda birinchisidan foydalanamiz. X kvadratni o'rniga birinchi teynamada x kvadratni o'rniga 9 ni olib borib qo'yadik. Bu holda 9 qo'shib y kvadrat teng 61 yoki y kvadrat teng 61 minus 9 52 bo'ladi. Shunday qilib berilgan teynamalar sistemasi quyidagi teynamalar sistemasiga keltirildi. X kvadrat teng 9 y kvadrat teng 52. Birinchi teynamani ildizlari minus 3 va 3. Ikkinchi teynamani ildizlari minus ildiz ostida 52 va ildiz ostida 52. U holda berilgan teynamalar sistemasining yechimi quyidagicha bo'ladi. Berilgan teynamalar sistemasi shunday qilib to'rtta yechimga ega ekan. Birinchisi x barobar minus 3, y barobar minus ildiz ostida 52. Ikkinchi yechim x barobar minus 3, y barobar ildiz ostida 52. Uchinchi yechim x barobar 3, y teng minus ildiz ostida 52. X barobar minus x barobar 3, y teng ildiz ostida 52. Demak, berilgan teynamalar sistemasi quyidagi to'rtta yechimga ega.